Assalomu alaykum, Bekzod Shokir kanaliga xush kelibsizlar. O'rtoqlar, xush xabar bor. Video nomidan ko'rib turganingizda to'y qilamiz. Falon bor o'rtog'imni taniganimga 1 yilcha bo'ldi. Ushbu o'tgan vaqt davomida YouTube tomonlama kerakli bo'lgan idealar yoki har xil maslahatlarni bir-birimiz bilan almashib, yakuniy qarorni har doim birga chiqarganmiz. Mana hozir endi ko'rib o'tganingizdek, bu oxiri to'y qilishga qaror qildik. Ya'ni bu qanaqa to'y bo'larkan deb qiziqayotgan bo'lsangizlar, bu YouTube tomonlama to'y bo'ladi. Ya'ni bizning kanalimiz obunachilari hudud tomonga mehmondorchilikka borishadi. Ya'ni bu juda ham qiziqarli bo'lib o'tadi deb o'ylayman, chunki to'y bu xursandchilik har doim. O'rtog'imning kanalida qiziqarli vloglar va haqiqiy faktlar bo'lgani uchun menga u kanal juda ham yoqadi. Sizlarga ham taklif qilaman. Mana birinchi marta o'rtog'imning kanalini aytaman, chunki realni uni o'sish va uni qiziqarli loyihasi juda ham o'sib boryapti. Menga yoqadi kanalda chiqayotgan videolar. Va o'sha videolarni sizlar bilan ulashishga harakat qildim. Xohlayotganimki, kanalimni o'tib tekshirib ko'rishingizni. Hudud tomonga borish, ya'ni manzil juda ham oson, chunki Apisaniyada avtobus turibdi. Kirib shunday linkga borsanglar, o'zi hudud tomonga olib qo'yadi, borib suyunchi berib tabriklab kelasizlar degan umiddaman. Kanalida obuna bo'lish unutmang, chunki u juda ham katta, ya'ni loyihalar bilan kelyapti. Kanalim xolisa rivojlanadi. Apisaniyada tekshirib ko'ring, hudud tomonga bor edi, salom aytib, suyunchilar berib tabriklar to'y bilan. To'y bu xursandchilik qilib, obuna bo'lish unutmang. O'ylaymanki, bir uni kanalda ham juda ham zo'r loyihalar, ya'ni juda ham rivojlanish katta bo'ladi. Bu videoyimiz shunaqa edi, mana to'yimizni ko'rdinglar, qanaqa bo'layotganini. Mana o'rtoqlar, to'y shu bilan iborat edi. Kanalga o'tishni unutmang, obuna bo'lishni unutmang. Kuningizga yaxshi o'tsin. Ciao. Excuse me.